bo'lgan bir she'r o'qigim keldi charxi dunyo aylanar o'sha o'sha manzil tomon shaylanar o'sha o'sha charxi dunyo aylanar o'sha o'sha manzil tomon shaylanar o'sha o'sha haligi alisher fayzni bir qo'shig'i m faktorda символики madh ekanu o'zing o'zgarmasang olam o'zgarmas kecha alisher fayz bilan ko'rishgandik aytib qoldida rad surasini o'n ikkinchi oyatimidi bu ya'ni hech bir qavm o'zini o'zgartirmaguncha alloh taolo ularni ahvolini o'zgartirmaydi degan o'n ikki o'n ikkinchi oyat o'shani o'qib qolgandan keyin shundoq miyaga tepdi deydi buni yetkazish keraku xalqqa deb o'yladimda deydi she'r yozildi qo'shiq ko'zing o'zgarmasa olam o'zgarmas yurak o'zgarmasa o'zgarmasa istak o'zgarmasa olam o'zgarmas poyiga boshim urib ertayu kech yig'lab yolvormasam nolam o'zgarmas o'zim o'zgarmasam so'zim o'zgarmasa ko'zim o'zgarmasa olam o'zgarmas nonam o'zgarmasa jonam o'zgarmasa olamim o'zgarmasa olam o'zgarmas odam o'zgarmasa olam o'zgarmas dardlar ming xil ammo mal o'zgarmas siyohlar qurigan qalam o'zgarmas